Kuz, qish mavsumi uchun juda ham zo'r склад, omborxonalar uchun, isitish uchun, quruvchilar uchun maxsus zo'r пушка larimiz ekan, электрический sarakada ishlaydigan variantlar ekan. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun sal-sal tez-tez gaplayman. 1 minutdan o'tib ketmasligi kerak videomiz. Narxlari bilan ham tanishtirib boraman. Videoni oxirigacha ko'rib borishingizni maslahat beraman. 50 kilovatlik пушка miz 4 million 900 ming so'm. 30 kilovatlik пушка miz 3 million 700 ming so'm. 20 kilovatlik пушка miz bor, 3 million 200 ming so'm. Bularni sifatlarini, garantiyalarini beramiz hammasi uchun. Endi электрический larimizga keladigan bo'lsak, электрический пушка miz 15 kilovatligi 2 million 100 ming so'm. Электрический пушка mizni 24 kilovatligi sizlar uchun 2 million 400 ming so'm aytib beramiz. Электрический пушка miz 30 kilovatlik narsa sizlar uchun 3 million 700 ming so'm aytib beramiz. Hammangizni Amudaryo do'konimizda kutib qolamiz.